Vatandoshlar jamoat fondi chet elda istiqomat qilayotgan o'zbeklarga huquqiy moliyaviy ijtimoiy yordamni ko'zda tutuvchi kelishuvlarni imzolash bilan birga xorijdagi yurtdoshlarimiz uchun madaniy dasturlarni tashkillashtirishni ham an'anaga aylantirgan. Xususan delegatsiya tarkibiga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan xonandalar va xalq artistlari taklif qilindi. Konsert dasturi Istanbulda joylashgan Bog'chilar tumanida bo'lib o'tdi. Quvonarlisi muxlislar oqimi kutilgandan ko'p bo'ldi. Dastur avvalda mutasaddilar so'zga chiqib, rasman tadbirni ochib berishdi. Shundan so'ng bayramona dasturga start berildi. Muhsinjon Mo'minov, Shuhrat Vohidov, Lola Ahmedova, Zulayho Boyxonova va Abduhoshim Ismoilov kabi elimiz ardoqlagan san'atkorlar o'zlarini jonli ijrolari bilan barchani xushnud etishdi. O'zbekiston xalq artisti Rushana Sultonovaning raqslari esa yig'ilganlarga zavq bag'ishladi va ular ham beixtiyor ushbu jarayonda ishtirok etishdi. Buning uchun juda xursandman. Hamma bir-birini ko'radi, taniydi, kim qayerda, bir-birlari bilan tanishadi. Mana shuncha o'zbeklar bor ekan Turkiyada deb bir-birimiz bilan muloqotda bo'lamiz. Juda yaxshi bo'lyapti. Turkiyadagi vatandoshlarimiz mazza qilishyapti. Süper, çok güzel, çok memnunuz. Her şey çok güzel. Hurmatli prezidentimizning kararlarını amalga oshirgan holda mana O'zbekiston Turkiya do'stligiga juda katta e'tibor berilyapti. Vatandoshlarimiz xursand, hamma o'ynayapti. Vatandoshlarimiz nafaqat o'zbek chog'u asboblaridan tarilayotgan kuylarni, balki barchamiz sevib iste'mol qiladigan taomlardan biri palovni ham ancha sog'inishgan. Konsertdan so'ng mehmonlar milliy taomimizdan tatib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Vatandoshlar jamoat fondi hamkorligida o'tkazilgan o'zbek kultur kechasi, ya'ni o'zbek madaniyati kechasi ham o'z nihoyasiga yetdi. Unda o'zbekistonlik bo'lgan, lekin Turkiyada faoliyat olib borayotgan, bu yerda o'qiyotgan va bu yerda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz hordiq olib marroq olishdi deb bemalol ayta olamiz. Bundan tashqari madaniyatimizga xos ravishda milliy osh ham suzilib mehmonlarga tarqatildi. Umuman olganda O'zbekiston vatandoshlar jamoat fondi chet eldagi hamyurtlarimizni har tomonlama ko'mak berishda davom etmoqda.